Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolik Urganch shahrida yangi qurilgan 5 qavatli binomiz 4-qavatida ajoyib 2 xonali kvartiramiz ijaraga chiqdi. Hali odam yashamoq. Lokatsiyasiga kelsak, Urganch restorani o'rnatiramiz. Ajoyib muhitda joylashgan ekan. Girishida rombik oynalar qo'yilgan, прихожка miz. Необычный etib. Oyoq tila kafel 60 bo'limli bu zal qismini TV zonamiz bu. Smart televizorlar, ota kombinatsiyasi o'tilgan ekan. Xullas, ikkita konditsioner, bu yerdan ham bor, спальня dan ham bor konditsioner. Bu yerda уголок, журнальный stol qo'yib berdi. No kamchiligi bo'lsa, hamma uchun taxlab beradi. Buni seni ko'rishlar mumkin. Oblasi solib gidaraman. Orqa tomondagi дом desak ham bo'ladi. Xullas, ajoyib yerda joylashgan ekan. Потолок larimiz ham необычный etib, ota o'tirgan ekan. Oila, иностранец mi, farqi yo'q. Ish qilib, аккуратный uyim joyim deb qarab o'tirsa bo'ldi. Bu yerdan bir раковина qo'yib beradi. Endi необычный sidan спальня miz yana спальня garniturlarimiz balkonlarimga ega. Yine komplekt bu yerdan ham konditsionerlarimiz bor. Inverter motor Artel firmaniki. Endiki navbatga kelsak, yuvinishxona, yuvinishxonamizdan bu yerda бойлер qo'yib o'tilgan, vanna, unitaz, kir mashin, раковина miz bor ekan. Sensor datchikli oynalarimiz ham qo'yilgan hozir. Endi oshxonani ko'rishlar mumkin. Oshxonamizda ham chiroyli oppoq свет кухня lar, холодильник imiz, bu yerda ajoyib bundan gaz plita, мойка miz bor ekan. Havo tozalovchi o'zini котёл i bor oilga. Yana shaharni tinchligida muhitimda joylashgan ekan birodarlar. Shundoq narxini hozir mulk egasi bilan gaplashib, o'zaro gaplashib, narxini ekranda yozib qo'yamiz. 99 074 46 41 91 423 06 06 aloqa chiqasi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.